Qanday qilib Wi-Fi ulamasdan Polet bo'lgan telefonni internetini ishlatsa bo'ladi? Qaranglar, o'rgataman, lekin hech kimga aytmanglar. Like, подписка bosib qo'yish esdan chiqmasin. Shunaqa ajoyib videolarni o'tkazib yubormaslik uchun bir dona like, komment, подписка sizdan, xizmat qilish bizdan. Bosdik. Qaranglar, demak, boshladik. Ko'zinglar oldida YouTube ishlab turibdi. Ну, antenna ham chiqib turibdi. Ha, xo'p, Polet yoqamiz, Wi-Fi o'chib, ko'rib turibsizlar. Endi qo'ng'iroqqa kiramiz. Yulduzcha reshotka 46 36 reshotka yulduzcha reshotka yulduzcha. Xo'p, birinchisiga bosamiz. Bosganimizdan so'ng mana bu птичка ni bitta yoqamiz. Yoqqanimizdan so'ng YouTubega qaytib kiramiz. Agar shu yerda hozir YouTube ishlaversa, bir dona like sizdan. Обновить qilamiz. Ketdi, ketdi. Qani, bitta like uchun. Va, nima deyapti? Nima deyapti? Qaranglar. Qaranglar. Shuni yo'qotib qo'ymaslik uchun eng yaqin do'stga jo'natib qo'yavering, mayli, foydali bo'lib qolishi mumkin. Endi bir dona like sizdan, o'z fikringizni kommentariyaga yozib qo'ying. Ustida pastki chiziqchi X ga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Aynan shu profil Instagramda ham, YouTube'da ham bor. Sizlar bilan Usta X bo'ldi. Rahmat hammaga, shunaqa foydali videolar o'tkaza olmaslik uchun. Shu tuxum pishganmi, pishmaganmi, shuni ham kommentariyaga yozib ketinglar. Sovg'asi bor. Buni topgan odamga, eng ko'p kommentariyasi yiqqan, topgan odamga 50 000 tashlab beraman.